Assalomu alaykum, hurmatli Dixon Starfield mas'uliyati cheklangan jamiyati YouTube kanali kuzatuvchilari, obunachilari va hamda bo'lajak obunachilari. Bugun sizlar bilan Dixon Spirulina serial mahsuloti haqida gaplashamiz. Dixon Spirulina serial. Bu qanday mahsulot? Dixon Spirulina serial. Bu spirulina hamda bug'doy boshoqlaridan tayyorlangan, bug'doy donlaridan tayyorlangan ajoyib hamda mazali bo'lgan spirulinali yorma, spirulinali taom hisoblanadi. Mahsulot 30 gramdan bir paketchada, umumiy hisobda 30 dona 900 gram hisoblanadi. 900 gram hisoblanadi. Tarkibi o'sha ko'k yashil dengiz suvutlaridan tayyorlangan. Bu mahsulotning xususiyatlari qanaqa deb savol berishadigan insonlarga, organizmni shlaklar va toksinlardan tozalaydi, ortiqcha metal tuzlar, radikallardan tozalaydi. Organizmga to'qlik hissini beradi. Ramazon oylarida ro'za tutayotgan insonlarga tavsiya qilinadi. Undan tashqari bu mahsulotni erkaklarimizga, ayollarimizga berish mumkin. Farzand ko'rish istagida bo'lgan erkaklar va ayollar iste'mol qilishi mumkin. Dixon Spirulina serial mahsulotining xususiyatlari quyidagicha. E'tibor qiling, quyidagicha natijalar ko'rsatadi. Organizmdagi og'ir metal tuzlari va erkin radikallardan tozalaydi. Immunitet tizimini mustahkamlaydi. Ozishga yordam beradi. Semirmoqchi bo'lgan insonlar ham ovqatga qo'shimcha tarzda iste'mol qilishi mumkin. Ozmoqchi bo'lgan insonlar ovqat o'rnida iste'mol qilishlari kerak bo'ladi. Qonni ko'paytiradi. Terini chiroyli qiladi. Erta qarishni oldini oladi. Soch va tirnoqlarni o'sishini tubdan yaxshilaydi. Operatsiyadan keyin tez tiklanishga yordam beradi. Yo'g'on ichakni shlaklardan tozalovchi xususiyatga ega. Dizbakteriyozga qarshi kurashadi. Jigarni yog' bosishini va o't qopi yallig'lanishida ajoyib parhez taom. Bezarar va samarali ozdiradi. Buqoq kasalligini oldini oladi. Ya'ni yod yetishmovchiligini oldini oladi bu mahsulot. Tarkibida 50%dan ko'p yod saqlaydi. Bu degani yodamarin mahsulotidan 50% ko'pga bu mahsulot tarkibida yod saqlaydi. Undan tashqari bu mahsulotda A, B, C, D, E, B vitaminining B1 dan B12 gacha bo'lgan variantlari, B1 dan B12 gacha bo'lgan vitaminlar, temir, rux, sink, magniy, kalsiy va shunga o'xshash moddalarni saqlaydi. Bu mahsulotni muntazam ichib yurgan insonlarimizda da kuzatiladi. Bunaqa insonlarimiz ko'richak, ya'ni appendicit kasalligiga chalinmaydilar. Ya'ni organizmni tozalaydi. Ko'richak ham bir filtr bo'lganligi hisobiga o'sha ko'richakdagi chiqindilarni ham bu mahsulot tozalab beradi. Bu mahsulotni iste'mol qilgan insonlarda ko'richak, appendicit muammolari bo'lmaydi va operatsiya bo'lmaydi ko'richakdan. Appendicitdan operatsiya bo'lmaydi. Jarrohlik amaliyotini o'tkazmaydi bu mahsulotni iste'mol qilayotgan insonlar. Organizmni birinchi bosqichimiz turoyni tashkil etadi. Turoy iste'molida organizmni tozalaydi. Ikkinchi turoylik iste'molida organizmni kerakli bo'lgan vitamin, mineral, mikro, makro element, mikronutrient bilan to'ldiradi, to'yintiradi ikkinchi turoylikda. Uchinchi turoylikda organizmni tiklaydi, hujayra darajasida tiklaydi bu mahsulot. Bu mahsulotni xullas kelam ichib ko'rishingizni, o'zingizda sinab ko'rishingizni va
Natijalarini mana shu YouTube kanalimizdan kommentariylarda yozib qoldirishingizni man so'rab qo'ygan bo'lar edim. Hurmat bilan Dexen distributor Ahmadjon. Men tavsiya qilaman bu mahsulotni ichib ko'rib, sinovdan o'tkazing o'zingiz. Men ichib ko'rdim, o'zimda sinovdan o'tkazdim. Men bu mahsulotga uroveman. Men bu mahsulotga ishonch bildirdim va tavsiya qilyapman, shuning uchun siz ham ichib ko'ring, natijasini o'rtoqlashing.